Buni sirini aksariyat yoshlarimiz, do'stlarimiz bilishgan deydi. Hozirgi kunda allaqachon yo'qotishga ulgurgan sog'liqlarini joyida tiklab turgan bo'lishardi. Do'stlar, qo'limdagi oddiy xurmo. Lekin juda ham katta sir sinoati bor. Sizlarga buni hech kim aytmagan, lekin o'zim ochib beraman. Qaranglar, tana va ruhni tozalovchi meva hisoblanadi. Asosiy siri mevasida. Spirtli ichimlikka qarshi, kimyoviy zaharlanishga qarshi juda katta immunitet hosil qiladi. Diqqatni joyiga keltiradi. Miya hujayralarini oziqlantiradi. Miya uchun koni foyda. Xotirani kuchaytiradi, asablarni tinchlantiradi. Qon bosimini birga bir tez tushiradi. Yurak mushaklarida kislorod almashinuvini yaxshilaydi. Jigarda yig'ilgan og'ir metallar, dori qoldiqlari va toksinlarni eritib chiqarishda juda katta yordamchi, do'stlarim. Ammo lekin jigar sirrozida, qandli diabet kasalliklarida va buyrak og'ir kasalliklarida mutlaqo mumkin emas, do'stlar. Kunlik me'yori 2 dona ertalab yoki tushlikda yeyish tavsiya qilinadi, do'stlar. Hech qachon kasal bo'lmanglar, omad tilayman.